Assalomu alaykum aziz do'stlar. Hozir hammani qiziqtirayotgan soch va soqol chiqaradigan minoxidil haqida to'liq ma'lumot berib, ba'zi bir ikkilanib turgan odamlarni hamma savollarga javob berib o'taman. Demak, boshladik. Minoxidilni dunyo bo'yicha har kuni 1 milliondan ortiq odamlar soch va soqolga ishlatadi. Bu faktni o'ziyoq minoxidilga ishonch qanchalik yuqori ekanligini bildiradi. Hozirgi kunda biror mahsulotni haqiqatda foyda berish-bermasligini tekshirish juda oson. Internet asrida yashayapmiz. Hamma narsani o'zingiz tekshirib ko'rishingiz mumkin. O'zimiz o'zbek bo'lib turib, o'zbeklarga yomon narsa tavsiya qilmaymiz. Minoxidil foydasini butun dunyo biladi, lekin o'zbeklarga bu endigina kirib kelyapti. Minoxidilni Google, Yandex, YouTube xohlagan joyingizdan rus tilida minoxidil do i posle yoki ingliz tilida minoxidil before and after deb qidirib, o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Biror narsani hali yaxshi bilmay foyda bermaydi degan aqllilar avval tekshirib ko'rsin, keyin gapirsin. Bir narsani natijasi bo'lmaydi, foydasi bo'lmaydi deyishdan oldin sal kallani ishlatib tekshirib ko'rishni o'rganaylik. Har qanday zo'r mahsulot bozorga chiqishi bilan uni Xitoyi ham arzon narxda paydo bo'ladi. Minoxidilni ham qalbakilari juda ko'payib ketgan. Hozir shu falsifkalarni farqlashni ko'rishingiz mumkin. Demak, originali faqat bir xil bo'ladi. Bir korobka ichida 6 ta idishchada bo'ladi. Mana shunday idishda qopqog'ini ochish uchun pastga bosib, keyin chapga burash kerakligi ko'rsatib qo'yilgan. Falsifkalarni esa xuddi Coca-Cola'ni ochgandek oddiy ochaverasiz. Minoxidil bu Amerikada bundan 30 yil oldin o'ylab topilgan. Hozirda dunyoda meditsinasi eng zo'r rivojlangan Isroil davlatida Amerika buyurtmasiga ko'ra ishlab chiqariladi va Amerikaga olib kelinib, butun dunyoga qatiladi. Biz ham Amerikadan katta partiyada zakaz qilib, Rossiya va O'zbekistonda soch soqol chiqaramiz degan odamlarga tarqatamiz. E'tibor bering, original minoxidil Amerika buyurtmasiga ko'ra faqat Isroil davlatida ishlab chiqariladi. Endi qanday holatda qancha vaqt minoxidil ishlatish kerakligini tushuntirib o'taman. Demak, sochlar endi to'kilishni boshlagan bo'lsa, 3 oy ishlatish kerak. 1 oy surtganingizda soch to'kilishi butunlay to'xtaydi. 2 oy to'liq ertalab kechqurun surtganingizda mayin bo'lib sochlar chiqishni boshlaydi va 3 oy surtganingizda to'kilib ketgan sochlaringiz to'liq chiqadi. Agar tepa sochlarni yarmi to'kilgan bo'lsa, 4-5 oy surtishingiz kerak. Agar tepa sochlar juda ko'p to'kilgan bo'lsa, kamida 6 oy surtishingiz kerak. E'tibor bering, minoxidil orqali siz oxirgi 10 yil ichida to'kilib ketgan sochlarni ham massani chiqarishingiz mumkin. 10 yil ichida to'kilgan sochlarni ildiz o'ylmagan bo'ladi va minoxidil orqali o'sha soch ildizlarini uyg'onib qayta chiqishini ta'minlaysiz. Soqolingizni ba'zi joylarda chala chiqqan bo'lsa, 2-3 oy surtishingiz kerak. Agar anchagina chala soqol chiqmagan bo'lsa, 4-5 oy surtishingiz kerak. Agar soqol faqat jag' tagida bo'lsa-yu, ikki yonda umuman chiqmagan bo'lsa, 6 oy surtsangiz soqol qalin, qop-qora bo'lib chiqadi. Minoxidil 4 xil bo'ladi. 2, 5, 10% va 15% bo'ladi. Hozirgacha faqat 5%ligi haqida ma'lumot berdim. 2%ligi ayollar uchun, lekin samarasi juda ham past. Agar ayollarning sochi 1-2 ta to'kilayotgan bo'lsa, ishlatsa bo'ladi. Lekin ko'p to'kilayotgan bo'lsa, 5%ligidan ishlatish kerak. 10%ligi yetarlicha kuchli, lekin narxi anchagina qimmat, juda ham kam ishlab chiqariladi. 15%ligi esa anchagina kuchli, ya'ni 5%likdan 3 barobar kuchli hisoblanadi. Biz sizlarga faqat 5 va 15%lik minoxidildan foydalanishni tavsiya qilamiz. 15%li minoxidilni birdaniga surtib bo'lmaydi, chunki soch yoki soqolni kuydirib qo'yishi mumkin. 15%lini ishlatish uchun 5%lisidan kamida 3 oy ishlatib, soch va soqol terisini minoxidilga o'rgatgan bo'lishingiz kerak. Keyin 15%li surkasangiz, natija anchagina sezilarli bo'ladi. Bu degani 5%li minoxidil kuchsiz degani emas, shunchaki 15%ligi tezroq effekt beradi. Shuning uchun 15%lisini narxi ham qimmatroq bo'ladi. Eslatib o'taman, original mahsulotni narxi Xitoyniki kabi arzon bo'lmaydi. Ana endi keng tarqalgan savolga javob beramiz. Nima uchun minoxidil shu darajada yaxshi bo'lsa, Rossiya yoki O'zbekistonda aptekalarda sotilmaydi? Sotiladi, faqat Rossiya ishlab chiqargan boshqa bir mahsulotlar sotiladi. Bu mahsulotlarning tarkibida minoxidil bo'ladi, lekin haqiqiy minoxidil emas. Masalan, Allerana, Generalon. Bularni aptekadan olishingiz mumkin, lekin bergan pulingizga afsuslanasiz, chunki ta'sir qilishi juda ham past. Bularni Rossiya ishlab chiqaradi. Bulardan tashqari o'zimizda sotilayotgan Minox preparatlari ham Ukrainada ishlab chiqariladi. Uning ham tarkibida minoxidil moddasi bo'ladi. Haqiqiy minoxidil bu Isroilda Amerika buyurtmasiga asosan ishlab chiqariladi va butun dunyoga tarqatiladi. Bundan tashqari internetda har xil e'lonlar ko'rib qolishingiz mumkin. Beards, Navratna Oil. Bular ham sizga hech qanday yordam bermaydi. Internetda juda ko'p odamlarning noroziligi haqidagi videolarni ko'rishingiz mumkin. Shuning uchun aziz yurtdoshlar, aldanib qolmaslik uchun mahsulotni oldin tekshirib, keyin xarid qiling. Savollaringiz bo'lsa, bizga bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin yoki Telegramda yozing.
etgan 15%lini ishlatish uchun 5%lisidan kamida 3 oy ishlatib, soch va soqol terisini minoxidilga o'rgatgan bo'lishingiz kerak. Keyin 15%ligini surtsangiz, natija anchagina sezilarli bo'ladi. Bu degani 5%li minoxidil kuchsiz degani emas, shunchaki 15%ligi tezroq effekt beradi. Shuning uchun 15%lisini narxi ham qimmatroq bo'ladi. Eslatib o'taman, original mahsulotning narxi Xitoyniki kabi arzon bo'lmaydi. Minoxidil surtishda pipetkadan foydalaniladi. Mana bunday pipetkalar bir korobkani ichida bitta bo'ladi. Ya'ni bir korobkada 6 flakon minoxidil va bir dona pipetka bo'ladi. Birdaniga bir korobka sotib olsangiz, original pipetka sizga tekinga tushadi. Agar 3-4 flakon minoxidil sotib olsangiz, pipetkani alohida sotib olishingiz kerak bo'ladi. Ana endi minoxidil surtganda soch va soqol chiqishini 30-40%ga kuchaytiradigan dermaroller haqida gaplashamiz. Dermarollerni soqol yoki sochga minoxidil surtishdan avval dermarollerni maxsus ignachalari orqali tanada teshikchalar hosil qilib olasiz. Keyin minoxidil surtasiz. Shunda soch va soqoldan tuklar chiqishi juda ham tezlashadi. Internetda juda ko'p saytlar mavjud. Minoxidilni ko'p odam farqlay olmasligi mumkin. Falshivi, ya'ni podyalkalari ham yetarli. Shulardan ehtiyot bo'ling. Minoxidilni olishdan oldin internetda qarab oling. Buning uchun Google'ga yoki YouTube'ga minoxidil original deb yozish yetarli. Original minoxidilni korobkasida 6 flakon bo'ladi. Bu internetdagi o'rtacha narx. Ba'zan bundan-da qimmat saytlar bor. Podyalkasini sotadiganlarda esa narx past va ularda skidkalar ko'p. Masalan, 2 olsangiz bitta qo'shib beraman degan iboralar ishlatiladi. Bizda hech qanday skidka yo'q. Bitta olsangiz ham, 100 olsangiz ham shu 1000 rubldan bir donasi. Mas internet saytlaridan sotib olishda ehtiyot bo'ling. Bizda faqat originalni minoxidil. Rossiyada, Koreyada, Turkiyada va boshqa davlatdagilar telefon qiling. +79 06 274 5000 yoki +79 05 211 5000. O'zbekistondagilar uchun esa +998 90 kodi bilan 925 5002 +998 94 kodi bilan 945 5000 yoki Telegramda aloqaga chiqing. Aziz do'stlar, bizda faqat original tovar. Biz sifatiga javob beramiz. Tovarni millionlab odamlar va albatta o'zimiz ham sinab ko'rganmiz. Juda arzon Xitoy tovarlariga aldanib qolmang. Moskva va Sankt-Peterburgda siz aytgan metrogacha 1 soatda, Rossiyaning boshqa oblastlariga va dunyoning boshqa davlatlariga 3-4 kunda pochta orqali yetkazib beramiz. Toshkentda ham 1 soatda, O'zbekistonning hamma viloyatlari markazlariga 4-5 soatda yetkazamiz. Minoxidilni qo'l bilan surkash umuman mumkin emas, faqat pipetka yordamida surkaladi. Soch va soqol uchun minoxidildan tashqari boshqa qo'shimcha vitaminlar ham bor. Sochga biotin va soqolga sink. Bu vitaminlarni har kuni qabul qilgan holda minoxidilni ham surkab borsangiz, o'ylangan natijaga juda tez fursatda yetishasiz. Soch va soqol chiqishi ancha tezlashadi.